3,5 ta odam Tailanddan vlog so'rashdi. Shunga hayitda Bangkokdan vlog. Saharlab obedda ikkita bola quli 8 yoshli Spinagrizni mushuklar kafesiga olib bordik. Bu yerda faqat kirishga to'lab, keyin xohlagancha mushuklar bilan o'ynashingiz mumkin ekan. Mushuklar yetmasa kapibaralar ham kafesi bor ekan. Shunaqangi katta va yuvosh jonivorlar ekan. Postoyanno nimadir yeb yurar ekan. G'irt o'zim dedim, g'irt o'zim. Yeb uxlarkan. Mazza-yu. Keyin o'zimizni ham xursand qilish uchun umrimizda birinchi marta yapon sushi Omasaki restoraniga kirdik. Xullas Omasaki degani shef sizga nimani tayyorlab bersa, o'shani yerkansiz. To'g'risi nimani tanlashni bilmasangiz, shu variant yaxshiroq menimcha. Hamma baliqlar juda yumshoq, juda mazali, juda svejiy. Shef ko'z oldingizda issiqqina guruchni oladi, svejiy baliqni ko'z oldingizda kesadi va svejiy sushi tayyorlab beradi. To'g'risi hayotimdagi eng mazali sushi bo'lsa kerak. Bu yerda men o'zimni ovqat dunyoyimda parvoz qilib ketyapman. Appetizerlar 8-10 xilcha sushi va napitaklar uchun 2 kishi $130 to'ladik.